Yig'inlarda savolinglar bormi? Qo'limizdan kelgancha javob beramiz desak, bir kun bir yigit, qora aka, aroqni o'zi haloli, kayfi harom deydi. Shu kayfni haromligini aytsangiz deb qoldi. Kayf nima harom? Kayf harom deyilmaydi. Unda juda ko'p narsa harom bo'lib qoladi. Bir-birda nonni huzur bilan yeyish kayf. Chanqoq tashna bo'lganingizda muzdek zilol suvni ichib rohatlanish kayf. Bolalaringizni diydorini ko'rib, bolalaringizni erkalatib o'tirish kayf. Hayotda mamnun bo'lib niyat qilgan orzularingizga yetganlaringizdagi holatlaringiz kayf. Kayfni to'g'ri tushunish kerak, uni harom deyish kerak emas. Aroqni qilmishlari insonlarni boshiga soladigan jabru sitamlarini ko'rib bilib turguvchi zot aziz bashariyatga bu narsani mumkin emas, harom qildi. Endi inson tushkunlikka tushib shu narsaga giribtor bo'lganligidan ezilishi kerak emas. Irodani qo'lga olib tavba. Tavbaki boshqa qilmaslik, niyatda shu narsadan judo bo'lishlikni astoydil qasd qilish kerak. Bani Isroilda bir aka-uka bo'lishgan. Uka juda ham ibodatga qattiq berilgan, erta-kech toat ibodatda. Aka ichkilikka ruju qo'ygan. Har kuni may ichib mast bo'lib o'tiradi. Shunda ey aka, uyalmaysizmi Xudodan? Qo'rqmaysizmi Xudodan? Tashlasangizchi buni. Men sizni qilayotgan ishingizdan juda uyalyapman. Ey uka, men bilan Allohimni qo'y. Men o'zim bilaman Allohga muhabbatim qanchaligini. Men o'zim har kuni Allohdan shu narsadan judo qilishligini so'rayman. Eplolmayapman uka, dashnom beraverma. Uka ibodatga berilganligidan o'zini ancha baland olardi. Qalbini shaytonni vasvasi, takabbur, kibr, havo egalladi. Kibr havo egallagandan keyin iymonga dars ketdi. Bir kuni o'tirib, men shu okamni diliga ozor berib, ichkiligini gapirib tashlab keluvdim. Men nima qildim? Ibodat qilib nima ma'no topyapman? Men ham borib okam bilan birga o'tirib bir mayxo'rlik qilmaymanmi? Maishat qilmaymanmi? Bo'ldi, yig'ishtirdim namozni ham, ibodatni ham. Borib okam bilan quymanga ham deyman-de, mayxo'rlikni, ulfatchilikni boshlab yuboraman deb okasi tomonga qarab yo'l oldi. Okasi may ichib turib birdan qalbi erib ketdi. Ya Rabbi, mendan necha yosh kichik bo'lgan ukam ibodatda bo'lsa, bu narsalarni qilmasa, men yoshim katta bo'lib turib, hali ham aqlimni tanib olmay, kundan kun sog'lig'im ketib, ibodatni qilmay bu omonat dunyodan shu may bilan o'tib ketamanmi? Tavba qildim, Alloh, meni isyonlarimni kechirgin. Hozir ukamni oldiga boraman de, ukajonim, meni kechir, Alloh kechirsin. Uka, endi menga ibodatni o'rgat. Men tavba qildim, men tashladim bu ishlarni endi deyman deb tayyorlanib, u ukasi tomonga yo'l oldi. Qarangki, taqdir qazo, ikkalovlari yo'lda vafot etdi. Alloh taolo farishtalarga aytdi: ikkovini niyatiga yarasha nima niyatda vafot qilishgan bo'lsa, niyatiga qarab jannat yo do'zaxga olib boring. Akani niyati ibodat, tavba, u jannatga. Ukani niyati mayxo'rlik qilib, maishat qilib, aka bilan Alloh harom qilgan narsani tanovul qilish niyatda dunyodan o'tdi. Uni niyatiga qarab do'zaxga. Niyat xolis bo'lsin, niyat to'g'ri bo'lsin. Azizlar, mashina, yangi mashina sotib olsak, yonida kitobi bo'ladi. O'sha kitobini o'qib, pulga sotib olgan mashinamizga e'tibor ko'rsatamiz. Kitobida bu mashinaga 76 benzin emas, 93 benzin quyiladi. Agar 76 quyilib qolsa, tez ishdan chiqadi. Uni o'qigan mashinani egasi albatta unga amal qiladi. 76 quymaydi, 93 quyadi. Mashina buzilib qolmasin deb. Ey inson, mashinani joni temirdan, buni ayading. Allohni kalomi Qur'on sizni biz insonlarning kitobi-ku. Alloh kitobda bandam shunday zilol suvlarni, mevalarni sharbatini, sutlarni sen uchun shirin halol qilib yaratganman. Shularni iste'mol qil. Sog'lig'ingga, salomatligingga, iymoningni mustahkamligiga ishlatgin. Bu aqldan judo qiladigan, sog'liqqa zarar, obro'dan ajratadigan bu harom narsaga berilmagin, buni ichmagin. Taqdir qilib qo'ygan hayotingga ham yetib borolmaysan deb man qilingan narsani o'zini kitobida o'zi uchun aytilingan foydaga amal qilmaydi. Go'yo yurak boshqa sotib oladi, jigar boshqa sotib oladi, mashinaniki topilmaydi-da, uni ehtiyot qiladi. Inson shu bilan o'zini Allohim taqdir qilib qo'ygan taqdiriga ham, bergan obro'yu izzatlariga ham o'zi sabab bo'ladi judo bo'lishiga. Noumid bo'lmang, niyatni to'g'ri qiling. Alloh man etgan narsalardan o'zingizni tiying. Alloh ikki dunyoyingizni aziz mukarram qilsin.